Alo. Alo. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Elamon akamiz bilan to'g'ri bog'landikmi? O'zingiz bo'lasizmi? Ha. Yaxshimisiz, sog'u salomatmisiz? Bugungi kunlaringiz mazmunli va xayrli o'tayotgan bo'lsin. Rahmat. Tavallud ayyomingiz, shukrona ayyomlaringiz muborak bo'lsin, akajon. Ha, rahmat, rahmat. Ilohim umringiz uzun, baxtingiz butun bo'lsin. Ayni chog'da siz bilan Dilnomalar loyihasi boshlovchisi Zebo Qulmatova jonli suhbatda. Bizning loyihamizga sizni yaxshi ko'rib qoluvchi yaqin bir insoningiz tomonidan dil so'zlari, tabriknomalar yetib kelgan ekan. Siz uchun atab yozilgan ekan. Taxminlaringiz bormi? Kim bo'lishi mumkin deb o'ylaysiz? Endi bilmasam, endi ko'pda kelinlarim bor.